Hammaga bugun sizlar bilan Muhammad 2003. Bugun sizlar bilan open case qilamiz va men YouTube'da ko'rib qolgan edim. Shopga bitta joy kelibdi, qaranglar. Tepada plyus bo'lib turibdi-ku, o'sha 19 543 bo'lib turibdi. Kamalak rang. Xuddi o'shanaqaga nihoyat ishlatadigan событие kelibdi, qaranglar. 13 mingta turibdi, mana ko'rasizlar. 5 3 mingta, 3 mingta, 13 mingta, 8 mingta, 3 mingta, 8 mingta. Xohlaganimdan olsam bo'ladi. Mana bundan olsam, keyin xohlaganimda yana bitta olsam bo'ladi. Jigarlar, mana u mana shu yomon yoqdi menga. Qarg'a ham, o'rtadagini ham skin yoqdi. И ko'rsam, to'rtta ochadigan narsa beradi. Va sizlar bilan mana shuni ochib ko'ramiz. Shu vaqt ichida like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha yoqib qo'yish esinglardan chiqmasin. Agar qo'ng'iroqcha yoqib qo'ysanglar, sizlarga mana shu odam video qildi deb video qo'yishim bilan сразу yetib keladi. Tepadan chiqib keladi. Va like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin va bo'lmasa ko'p gapirmasdan yes ustiga bosib sotib olamiz. Let's go! Xush kelibsan. Qarg'a, let's go. Let's go! Olov sepadigan как раз mashina bor edi menda. Va bu o'tgan necha, qaysi sezonniki, o'tganligini bilmayman. Salomati mening yashayapti. Ikkita. Во, ikkita bu surura bo'ldi. Хотя mifik bo'lsa ham rozi bo'lardim. Ketdi. To'qqizta. Mana shu yashikda skin tushadimi yoki odam tushadimi? Kommentariyaga o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Man skin tushadi deb o'ylayman. Skin! Let's go! Nima dedim? Nima dedim? Skin! Bu odam ham manda bor edi. Ikkita skin. Ikkita skin. Man nima dedim? Skin tushadi dedim. Ikkita skin tushdi. Bitta dona ham emas, ikkita. Voy! Shunaqa omadli open case bo'lganicha shu vaqtda videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar va kommentariyaga o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Va kommentariyaga mana shulardan qaysi birini ochishimizni yozib ketinglar. Qarg'a 1, mana bu uxlayotgan 2, mana bu 3750 talik 3, bu 4. Sog' bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha, bye bye do'stlar.